Luqmon Hakim dunyo kezib yurib, yo'lida uchragan ovuldagi bir kishining og'ir betob ekanini eshitdi. Borib uni tekshirib ko'rdi va xastaligiga asabiy toliqish sabab bo'lganini angladi. Bu shunday kasallik turi ediki, unga faqat ko'lvor ilonning zahrigina shifo bo'lishi mumkin edi. Hakim ilon qidirib to'qayga bordi. Qidirgan ilonini topib, qopiga joylamoqchi edi, jonzot unga nola qildi. Menda nima qasding bor, ey Luqmon? Senda qasdim yo'q, Allohning mavjudoti, javob berdi hakim. Falon qishloqda falon kishi og'ir xasta yotibdi. Zahringdan unga dori tayyorlamoqchiman. Shunda ilon, unda meni tinch qo'yganing yaxshi. Axir, o'sha insonning xastaligiga o'ziga o'xshagan insonlarning o'jar fe'li va zaqqum so'zlari sabab bo'lgan. Senday ulug' zot nahotki inson tilidagi og'uvni kesishga ilonning zahri ojiz ekanini tushunmasa deb aytgan ekan. Xulosa esa o'zingizdan.